Dadasi, uyda ro'zg'orlik tugabdi. Pul bersangiz, bozorga tushib kelmoqchi edim. Ha, yo'q. Hozir. Sani ham qiynab qo'ydimi? Ro'zg'orlik o'zingga qolib ketdi. Nimaga unaqa deysiz? Bo'lmasa shunga amallab turgin. Unda go'sht olmay turamiz-da. Ochilmay do'stingiz telefon qilyapti. Qarzni so'rab qo'lyapti shekilli. Bugunga va'da berib qo'ygandim. Ko'tarmay qo'yaver. Ochilmay o'rtog'ingiz kelibdilar. Mayli, ocha qol. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jasur uydami? Ha, kiraveringlar. Xayriyatli. Sizlarda? Ovorasi bor ekanmi? Tirik ekan mana. Qayerdan bilay, ketib qoldi deyishsa, osh yeymiz deb o'zim ketibman-da. Kelinglar. Falsafiy gaplar senga yarashmayapti. Tashlab. Yiqilgan chog'ingda do'st, Boringlarga shukur. bemor bo'lsang holingdan xabar olsa shunda do'st.